Bolalar, WhatsApp. Assalomu alaykum, bolalar. Mana bu meni akam, katta mendan. Bu videoni ikkinchi qismi chiqdi. Ha. Birinchi qismini ko'rib olinglar. O, birinchi qismini ko'ring. Uzr. Men bitta so'kindim. Jimdir. Ha. Buni tanimaganlar birinchi qismini ko'rib olinglar, taniysizlar. Ha. Men tanishtirib o'tganman. Ha. Bo'ldi. Ha, nima? To'xta, manda oyoq kiyim bor-ku. Ye. Uy, бля, nimaga menga aytmading? Qanday oyoq kiyim bor-ku? А, бля. Mis So'kinib qo'yding, yaramas. Mayli, kechiringlar. Qoch, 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 qoch. Qancha yurak senda bor? Manda yurak 3ta, 3,5ta ketgan. A menda 3ta. Yo, 2,5ta, necha? 2,5ta ketgan. Aslida qancha yurak? Yo'q, manda yurak qolmadi-ku. Spanga bos. Бля. Krovatim qani mana? To'rtanga chiqaman, qoch, Yusuf. Voy dod, o'lib qoldim. Xudo. Man narsalarimni ol, o'lib qoldim. San ham o'lding. Бля. Hamma narsalarni olishga yetdik. Ketdik. Man seni qutqaraman deb o'zim o'lib qoldim. Sanchi, kimni qutqaraman deb o'lding? Men seni hamma narsangni olib senga bermoqchi edim. Keyin o'lib qolding. Hozir hamma narsamizni bo'lishib olamiz. Ishqilib hamma narsam portlab ketmadimi? Portlab ketmasa bo'ldi. Portlab ketgan bo'lsa, o'lib uxladim-da. Sanikini mayli, o'lganingda portlab ketmagandi. Lekin maniki uxladim-da, короче. Qanisan? Kimdir portlatdi. Блядь, zombi, блядь, блядь. O'zingga zombi. To'xta, biz qayerda Menda o'ldik? creeper bor. O'zingga biz qayerda o'ldik? Qayerda o'ldik? Qayerda o'ldik? Qayerda o'ldik? Qayerga o'ldik? Obbo, O'l. Sen meni Qayerda ko'rasan. o'ldik? Qayerda o'ldik biz? Qayerda? Man span qidiryapman. Span deb mana o'lgan joyimiz qidiryapman. Jim turishdan. Obbo, uxlamagan bo'laylikda. San zombi deb o'ldim man. O'ldim. Uchtalarim keldi. Блядь. Sen portlatdingmi hozir? Zombi ko'p jonalar. Qayerda o'ldik biz, qayerda? Qayerda o'ldik? O, mana shu yoqda o'ldik. U mana. Aka, Man topdim span o'lgan joyimizni. Hamma narsalar olyapman. Uy, oldimga bitta zarba man yo'q bilaman. Mani o'ldirishdi yana, Islom. Ishonolmaysan. Lekin narsalarni qayta yana yo'q qilmaslik uchun olib oldim. Keyin yana o'ldim. Mayli. Mayli, men seni topdim, hozir hamma narsangni senga berasan. O'zing. O, mana. O'lgan joyimiz. Ha, u yoqda блядь, zombi. Jim, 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 jim. Islom, jim. Uy, пошел нахуй. Uy, kechirdi. So'kingan uchun. Uy, da. Narsalar olding. Islom, Olmadim. hammasini, hammasi. Hammasini ol. Hozir qaytaraman. Men boryapman, daraxtlar ustidan boryapman. Uchaman. Oy. Islom, sen topding ba'zan. Men ham topdim. Давай, kel oldimizga. Hamma narsalar cho'z, Islom. Men ham narsalar olaman. Ma, hamma Hamma narsalarni olib ol, Islom, hammasini. Sen mana yoqda o'luvding, Islom, baxtga narsalaringni ol. Men mana yoqda o'luvdim. Men mana yoqda o'ldim. Hamma narsalaringni cho'z. Bu mani narsalarim, sen uni yoqda o'luvding. Hozir hamma narsalarimizni bo'lishib olamiz. San top meni o'lgan joyim. Ana yoqda o'luvdim. Mana Oy, qoch, meni. qoch, qoch. Ух ты. O'lmadim зато. Зато o'ylashimiz san qo'y. Kravati bor. Voy, onasini emsin. Voy, ona. Har to'xta. Har narsalarimizni sovchilatib, salga oyoq kiyim bor, bitta oyoq kiyim bor. Senda ikkita bor. Mana oyoq kiyimni sol, mana oyoq kiyimni sol. Bittasini ol menga. Кирка mni ham ber. Ну. Temir кирка mni ber. Ha, Temir beraman, beraman. Man senga narsalarni solaman. Ma. Mana narsa. Mana bu yoqda turibdi. Sandiqqa solmaysanmi? Yo'q, yo'q. Man narsalarni solyapman. Oldim. Кирка ni ham sol, temir кирка ni. Temir кирка qani? Temir кирка o'zimda ekan. Bo'ldi. Man sana hozir narsalarni solaman. Sol. Zo'r narsalar Islom senga yoqadi. Qara, nimaga senda pichoq bor, menda yo'q pichoq. Ma. Qani. Sen o'zingnikini beryapsan, qani. Ol, sen o'zimnikini berdim. Подарка qildim, menda yo'q. Qani. Berdim. Menda вообще yo'q hech narsa. Bola o'lib ketay dedik. Ну, menda senda pichoq yo'q. Menda ham yo'q. Senda bor-ku, mana sandiqni ichida ko'r. Qani. Sandiqni ichida. Jo'g'man olay. O, rahmat, братка. Men senga подарить qilaman mana buni. Qoch ustidan bo'ldi. Mana. Mana. Oshqovog'ingni boshing yur, man nima qilaman oshqovoqni? Kiyib ol o'zing. Ma. Kiyib ol o'zing. Oh, Mayli, kerak bo'lmasa Yangi kerak yuz. bo'lmasin. Yangi narsalardan biri. Biz o'zi nima maqsadimiz? Hamma narsani olay. Nimani olaylik? Hamma narsamni. San hamma narsani qayerda? Ну, sundig'imizdan. Sunduq kerak emas bizga. Yur, ketdik narsalar. Va kimnidir. Bizni maqsadimiz nima o'zi? Bilmayman. Yo'q. Man ham bilmayman. Ko'p kerak bo'ladi. Noyob ekanmiz. Agar Menda bitta go'sht bor. Mayli, yeb ol. O'lmaysan. Men o'lmayapman. To'xta. Nima? Tezroq yur-da, emillamaysan. Parkurni bilishing kerak. Sen tezroq yura olasan. А чё, men за кулисы ga попасть qilamanmi? Parkurni bilsang keyin bo'ladi. Man qani? Men tepaga chiqdim. Yaxshi, tepadan endi pastga tush. Oh, бля, bu сложный -ku bu. Suv qo'ydim, suv qo'ydim. Tush. Sen qiyshiqmisan? Oh, Bitta yuraging qoldi. Man senga suv qo'ydim dedim-ku, tak. Ovqat yeb ol. Bo'ldi, qorning to'ydi. Oh, Qorning to'ydi, bo'ldi. Бля, sekin yursang zo'r bo'lar edi. Mana sakrab, yugurib, yugurib yur. Shunday zo'r. Biz qaysidir, qanaqadir joyga keldik, bolalar. Ishqilib adashib yurmayapmizmi? Qayerqadir joyga keldik-da, братчик lar. Bilmaysizlarmi? Qanaqa bir Pastga joy? tush, pastga tush, pastga tush. O, Hop, mana tushdim. Sekin tushding. Chunki men senga suv qo'ydim. Sekin tushdingmi? Qo'yni o'ldir, qo'yni o'ldiraman. Juni bitta, senga endi anqi topish kerak, krovat. Shuning uchun juni uyg'amiz, yur. Ket. Ketdi. Bu ukamga qarab o'tirmanglar. Uy, dod onangga. Ha, nima, creepermi? Biz aylanib joyga kelmayapmizmi? Yo, pastga konga tushamiz. Islom, pastga konga talaysanmi? Jundan ko'ra. Pastga suv qo'ydim. O, rahmat, братчик. А давай mana bu yoqda uy qilamiz, mana. Bilardim. Брат degani, aka degani, братчик degani. Ukam lo'q bo'ldi. Tuning, chiqaqib ketmay, men uy qilyapman ikkalamizga. Uyda кирка da qiladi. Бля, qayerda? Sen uyda toporda qilasanmi? Hı? Кирка da buzadi, toshni кирка buzadi. O'zingga. Qoch, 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 qoch. Bo'ldi, endi surib ketmayman. So'ng meni Ushlayapti-da, itaryapti. Suvmi, sanimi? Ha. Itaryapti. Mana qara. O, bola, bola, itaryapti bu yerda orqaga. Orqagami? Hı. Tamam, endi oradagi itaryapti. Mana ko'rsat. Mana qara. Qaranglar, Suv брачка lar. itaradi. Qanday Suv meni itaradi. itaryapti. Qaranglar, qanday meni itaryapti. Uni itarish yomon ekan, ha? Suvga Hozir suvni yopyapman. Ana bo'ldi, suv yopdim. Ana shu. Suvga yopdim. Chiqolmish. Rahmat. Endi yur, mana yoqda maza qilib yursak bo'ladi. Bu suv qayerdan kelyapti desak? Bu yerdan Endi kelyapti. mana bu O, yoqdan. Mana yoqdan kelyapti. Oldinga. Mana yoqdan yopish kerak. Mana shu yoqdan. Qayerdan kelyapti? A, mana shu yoqdan kelyapti. Aa, mana shu yoqdan. Ayog'im mana bu yoqdan kelyapti. Qayerdan bitta suv kelyapti, mana shu. Ha, shundan mana shu. Bu yoqda 1 million Temir suv bor ekan. ekan, temir bor ekan mana. Temir? Ya, mana mashalam sindirildi shekilli. To'xta, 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 jim. Mana брачка keldimga. Mana ham. Temir. Rahmat. Senda yo'qolib qolishi mumkin, to'g'rimi? Bilasan-ku, Minecraftlarda ozginchalarda yo'qolib qoladi. Bu yoqda ishimiz yo'qmi? Yo'q. Yo'q, bor ekan. Bor, факел ni olib kel. Bakka. Mashala. Topolmayapman qayerdan. Sindiribmi? Факел nimaligini bilasanmi? Nima факел? Bo'ldi, kerak emas факел endi. San olib kelguncha 1000 vaqt. Mayli. Nimaga buni qildim? Tepaga chiqish uchun. Bilaman, tepaga chiqa olmayapman. Salgina sur. Ma, chiq. Bo'ldi. Kebaqga surilmay tur. Aka. Cheka, yonimga cheka. Mana, suvdira. Tepaga chiq. Suv san to'g'ri yonigacha kel. Baba. Mana, chiq. Oh, rahmat. Evet. Mana tepamdagi kim anqani ko'rayman. Mayli, siz borib turing, men uxlaman. Uxlasan. Hı. Qayerda uxlasan? Yo, creeper og'zingga. Yo, og'zingga. O'lib qoldim, narsalarimni olib ber. O'chir, o'chir, o'chir. Bo'pti hammaga. Bo'pti hammaga. Xayr, bolalar. Bo'lmadi.